سيرة صحابي جليل أبو لبابة الأنصاري رضي الله عنه جزء أول. Otlari Bashir ibn Abdul Munzir, ahli Madinadan, Ansordan bo'ladilar, qabilai Avsdan. G'azvay Badrga va G'azvay Suvayqqa Nabiy sallallohu alayhi vasallam Abu Lubabani Madinaga vali muaqqati qo'yib ketdilar, xalifa qo'yib ketdilar. Va o'zlari ahli Badrdan hisob bo'ladilar. Nabiy sallallohu alayhi vasallam Badrda g'animati kelganga Abu Lubabani haqlarini ham chiqarib berdilar. Mus'ab ibn Umayr radhiyallohu anhu qo'llariga musulmon bo'ldilar. Nabiy sallallohu alayhi vasallam bilan birga tamom urushlarga hozir edilar. Abu Lubabani bir mashhur qissasi bor. O'zlarini bir poya masjidda, payg'ambarimiz masjidlariga bog'laganlar. Shu kungacha shu poya Ravda Sharifga bor. Shu poyani tepasiga otlari yozilgan. Shu kungacha shohid to qiyomatgacha mana shu kishini tavbalari qabul bo'lganini alomatlari. Va mana shu kishi o'zlarini shu poyaga nima sabab bog'laganlar? Buni bir qissasi bor, ikki rivoyat kelgan. Bir rivoyat kelgan, G'azvay Tabukka bormaganlar, be'uzr bormaganlar, jihoddan qolganlar. O'sha uchun tavba qilib o'zlarini bog'lab qo'yganlar.